Respublikamiz hududlari bo'ylab o'tkazib kelinayotgan keng qamrovli, xavfsiz va sog'lom yurt profilaktik tadbirlar doirasida uyushgan jinoyatchilik bilan bog'liq yana bir holat aniqlandi. 2008, 2007, 2005 va 2006 yillarda tug'ilgan 5 nafar fuqarolar Toshkent shahar Chilonzor tumanida o'zlari yashab kelayotgan xonadonda noodatiy jinsiy hayot kechirib, ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zlarini ayol kishi sifatida tanishtirib, turli xil yoshdagi erkaklar bilan tanishib, aldov yo'li bilan uchrashish maqsadida uyga chaqirib, so'ngra ularni urib, tan jarohati yetkazib, majburan behayo foto va videolarni qo'lga kiritib, tovlamachilik yo'li bilan ulardan katta miqdorda pul mablag'larini talab qilib kelayotganliklari aniqlangan. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti xodimlari tomonidan Chilonzor tuman Qatortol ko'chasida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida jinoiy guruh a'zolari Telegram ijtimoiy tarmog'idagi kanal orqali o'zlarini ayol kishi sifatida tanishtirib, uchrashish uchun mijozni uyiga chaqiradi. Mijoz xonadonga kirgandan so'ng qo'shtirnoq ostidagi sportchi guruh a'zolari unga 2 nafar voyaga yetmagan bola bilan jinsiy aloqa qilishga kelgansan deb turli so'zlar bilan haqorat qilib, mijozni urib do'pposlab, tahdid qilib, uning behayo holatini video tasvirga olishib, 10 million so'm miqdordagi pullarni talab qilgan. Qo'rqma, men terpil emasman, lekin shunaqa odamlar bor, yarim kechasi birov bo'ldi, uchun boshqa qaytarilmaydi. Boshqa qaytarilmaydi. Ushbu pullarni bermagan taqdirda video yozuvlarni internet tarmog'i orqali tarqatib, sharmanda qilish bilan qo'rqitishganligi aniqlanadi. Talab qilingan pullardan 5 million so'mni olgan vaqtda tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olinadi. Surishtiruv ishlari natijasida ushbu jinoiy guruh tashkilotchisi muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 120-moddasi bilan sudlangan bo'lib, u qo'l ostiga sportning turli xil yo'nalishlari bo'yicha shug'ullanib kelgan shaxslarni to'plaganligi aniqlangan. Holat yuzasidan uyushgan guruhga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi 2-qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Unutmang, har qanday jinoyat uchun qonunda tegishli tartibda jazo chorasi belgilangan. Hurmatli fuqarolar, agarda siz ham shubhali shaxslar yoki ularning nojo'ya xatti-harakatlari haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, ekranda ko'rsatilgan call center ishonch telefon raqamlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz.